O'zbekkino milliy agentligi tomonidan xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga ajoyib tuhfa. Qoyil! Sarguzashtlarga boy bo'lgan shaharda o'zimizning qadrdon avtomashinalarimiz qiziqarli va quvnoq hayot kechirmoqda. Tez kunlarda ular bilan albatta tanishasiz va do'stlashib olishingizga ishonamiz. Nima bo'lyapti? Sizlarni g'aroyib hodisalar, kutilmagan vaziyatlar va jasur qahramonliklarga to'la bo'lgan hayratomuz voqealar kutmoqda. Shunaqami hali? Yangi zamonaviy o'zbek multfilmi. Qanaqa bo'larkin? Bunaqasini birinchi ko'rishim. Avto sarguzashtlar 1 iyun kuni yurtimizning barcha telekanallarida tomosha qiling.